Assalomu alaykum. Yaxshi kayfiyatni hamisha o'ziga hamroh qilgan yaxshilar bizning aziz tele tomoshabinlarimiz. Assalomu alaykum. Tinch va osuda hayot uchun har kuni shukrona aytayotgan vatandoshim. Efirda sizni va bizning bugungi mavzuimiz bekatlar kerakli joydami deya nomlanadi. Xuddi shunday, shukrki bugun yurtimizda keng ko'lamli obodonlashtirish ishlari amalga oshirilmoqda. Yo'llarimiz ham ravon bo'lib, jamoat transportining qatnovi ham me'yorlar asosida aholiga xizmat qilmoqda. Xuddi shunday azizlar, bugungi mavzuimiz bekatlar xususida bo'ladi. Agarda kimdadir takliflar bo'lsa, ushbu masalada mulohazalaringizni Telegram botimizga yozib yuborishingiz mumkin. Ayni lahzalarda esa so'zimizga kelgan barcha qadrli mehmonlarimizga assalom kelibsizlar va barchani nigohini monitorga qaratamiz. Marhamat. Hozir ko'rgan lavhamiz planetariya atrofidagi holatni barchamiz birgalikda guvohi bo'ldik va mavzuni ham e'lon qildik. So'zlangan yurtdoshlarimizga bugungi mavzuimizni yana bir kere takrorlab o'tamiz. Bekatlar kerakli joydami deya nom olgan. Azizlar, bugun biz studiyamizga murojaatchilarni ham taklif etganmiz. Ularning so'zlariga quloq tutsak. Madina opa, marhamat. Sizlarni qiynayotgan muammo nimada? Mikrofonni olib olasiz, xush kelibsiz. Bo'lila, endi hozir kunda bizda muammo deb ana qilishimiz mumkin emas. Endi biz taklif bilan chiqmoqchimiz. Chunki bizda Toshkent shahar planetariyasi ayni mana hammani xabari bor. Ayni o'sha astronomiya bo'yicha o'rganadigan, bilim oladigan maskanlarimizdan biri hisoblanadi va albatta bu Toshkent shahar planetariyamizga poytaxtimiz aholisi yig'ilgan barcha o'quvchi yoshlarimiz, ijtimoiy himoyaga muhtoj oila farzandlari va albatta chet el sayyohlarimiz tashrif buyurishadi. Va albatta shu jarayonda biz amaliy yordam berishni va taklif bilan murojaat qilmoqchimiz. Shu masala bo'yicha kimlarga murojaat qilsa bo'ladi? Alohida, chunki mana avtobuslarda o'quvchilarimiz, mehmonlarimiz tashrif buyurganda alohida bekatimiz mavjud emas. Va albatta shu avtobus joylashtirayotganda juda ham ozgina shu muammoga duch kelishadi haydovchilarimiz. Va albatta shunda ham baribir kelayotgan o'quvchi yoshlarimizga, chet el sayyohlarimizga albatta bu azmo tug'diryapti. Shu masala bo'yicha biz ozgina shu amaliy yordam berishingizni so'raymiz va taklif bilan chiqmoqchi edik. Demak, takliflarni eshitdik ayni lahzalarda studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz aynan ushbu taklif va fikrlar bor. Transport va infratuzilmani rivojlantirish bo'limi boshlig'i Norbutayev Olayor aka ham ishtirok etyaptilar. Sizning fikringiz, siz nima deysiz Olayor aka? Assalomu alaykum. Ishlayapti. Bu masala bo'yicha jamoat hozir bu masala bo'yicha yo'nalishli avtobus bekati bu sal teparoqda joylashgan ular manzilida. Bularga hozir avtobus bekati emas, ya'ni o'sha buyurtma asosidagi avtobusga to'xtash joyi kerak. Bekat emas, bekat yo'nalishli avtobus bekati ozgina teparoqda joylashgan. Bularga avtobusni to'xtash joyi, ya'ni как nima desa, ruscha stoyanka, to'xtash joyi kerak bo'ladi. Bularga hozir Toshkent shahar hokimligi hamda Shohontohur tumani. Shohontohur tumani hokimiyatiga murojaat qilish, ya'ni ularga murojaat qiladigan bo'lsa, o'sha qurilish boshqarmasi, kadastr boshqarmasi o'sha joydaga qanday o'zgartirish kiritish, ya'ni u yoqda sal nima deydi, ozgina karman qilinadimi o'sha ya'ni avtobusdan yo'lovchilar tushib olishi uchun joy kerak bo'lyapti. Albatta, joy yaratib bersa bo'ladi. Olayor aka, sizni shaxsiy fikrlaringizni eshitdik. Aynan bugungi mavzu borasida har bir qadrli mehmonlarimizga siz nima deysiz deya savol bilan murojaat etamiz. Aynan ushbu ko'rsatuvimizda shaxsiy fikrlar tinglanadi va o'rganiladi. Umid qilamizki, mehmonimiz Madina opani qiynayotgan muammolariga ham tez kunda yechim topiladi. Marhamat, fikrlarni davom ettirishingiz mumkin. Yana bir o'sha taklif bilan qilmoqchimiz, chunki mana kunda har kuni biz kuzatib boramiz. Aynan o'sha haydovchilarimiz, o'sha aylanda o'sha o'quvchilarimiz, yoshlarimiz olib kelayotgan paytda
haydovchilarimiz chunki односторонний tunnel hisoblanadi, bitta yo'l ichadi. O'sha yerdan razvorot qilinib, keyin o'tir to'xtash joy ham yengil avtomobili qo'yilgan, chunki yengil avtomobil uchun ham alohida joy mavjud emasdi. O'shuncha o'zi bizani planetariy hududiga, o'sha oldi tarafiga qo'yishga majbur bo'lishadi. Va albatta shu yana bir bor, yana haydovchilarimiz yana bir o'sha qiyin masala, yana bir bor to'xtash joyi. Va albatta to'g'ri o'quvchi yoshlarimiz orada nogironlik uylardan, mehrmorvat uylardan ham tashrif buyurishadi. Va albatta yana bir bor o'sha juda ham qiynayotgan muammolarimizdan biri. Hozir kunda mana xabarimiz bor. İçki turizm deymiz, kundan kunga mana chet el sayyohlari juda ham ko'payib bormoqda. Va albatta mana o'tgan kunda tashrif sayyohlarimiz alohida shu avtobusni tashib yurganda, ularga ham ozgina yana noqulaylik tug'dirib bordi, chunki to'xtat joy bo'lmagan uchun pastga to'xtatib, keyin o'sha ta'zim mehmonlarimizni, keyin o'sha chiqib bizni kutib oldik. Shu masala bo'yicha bizda. Chunki yonimizda ham xabaringiz bor, mana hammani xabar bor. Yonimizda Xastimon masjidi joylashgan. Mana xudo xolisi islom sivilizatsiyasi ham mana xudo xolisi tayyor va bu degani yana bir bor chet ellik sayyohlarimiz ko'payib boradi. O'sha uchun barcha o'sha aholimiz uchun, barcha kelajak avlod yoshlarimiz uchun, mehmonlarimiz uchun, chet ellik mehmonlarimiz uchun qulaylik sharoit yaratib borish. Murojaat aka, siz nima deysiz? Aynan ko'tarilgan mavzu borasida. Avvalambor bu o'rinda o'sha tegishli tashkilotlarga murojaat qilib, o'sha o'zligini bilan murojaat qilinsa, joy ajratib beriladi. Bu borada faqat murojaat qilinmagan menimcha. Bu borada hokimiyat. Yo'q, biz o'sha ko'rgan bo'lsangiz, hozir mana orqali video orqali biz o'sha banner orqali faqat o'shani qo'yib anaqadi, aynan shu bola tushadigan joy bo'lgani uchun. Bu yerda ichki ishlar yo'l harakat xavfsizligiga murojaat qilib, o'sha yengil mashinalarni oldirib va o'sha joy ajratilishini so'ralsa, bu yerda muammoli masala yo'q, faqat buni murojaat qilishmagan menimcha. Demakki, bizning bugungi mavzuimiz bekatlar kerakli joydami deya nomlangan. Aynan ushbu mavzu borasida Abdumavlon aka, marhamat, sizning fikrlaringizga quloq tutamiz. Bekatlar umuman olganda kerakli joydami? Siz qanday fikrdasiz? Men shu ish esladim-da, internetdami yo'qotadir adabiyotda o'qiganman, bitta ilmiy rahbar institut qurgan. I institut qurgandan keyin hovlisini butunlay chim bilan yopib qo'ygan. O't ekib qo'ygan. Keyin xodimlar qaysi yo'ldan yurganini o'shatdi, beton yo'lak qilgan. Hech kim keyin o'tlanib bosmagan. Bizada ham mana mashina endi как premyer qilib keltirsa bo'ladi, mana shu ko'p bekatlar odamlarga noqulay. Masalan, uy betta bekat 200 metr narida. Yosh kattalar kichkina bolalilar ko'p qiynaladi. O'shani tekshirib ko'rib qarash kerak menimcha. Chunki ham xavfsizlik tarafidan qarash kerak, ham odamlarga qulaylik tarafdan. U bekatlar oldingi zamondan qolgandek, hozir yangi yo'lda tushyapti deb bekatini qoldirishyapti. Masalan, uyla qurilgan odamlarga noqulay, ko'p joyda bunaqa kuzataman, ko'p joyda bunaqa bekat uzoqlik qiladi. Fikrlar uchun rahmat. Biz studiyamizga avtobus haydovchilarini ham taklif qilganmiz. Aytingchi, bekatlar kerakli joydami? Chunki har kuni siz avtobusni boshqarasiz, aholi bilan ishlaysiz. Marhamat, mikrofonni olib gapirishingiz mumkin. Kimda qanday fikrlar bor? Sizlarni eshitamiz. Assalomu alaykum. Ishlayapti. Marhamat. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Mana shu bekatlar kerakli joydami degan savolga men shunaqa javob bergan bo'lardim. Albatta, shaharni markazidan chiqib ketguduchcha kerakli joyda deb o'ylayman-da. Mana masalan, men 24-marshrutda Yunusobod TTZ yo'nalishida ishlayman. Salom choyxonadan keyingi ostanovkalar hammasi yaroqsiz. Men 18 metrli avtobus minadigan bo'lsam, bekatning bor yo'q uzunligi 3 metr keladi-da. Avtobusning to'rt eshigida qaysi bittasini to'g'rilab ochishni ham bilmaysiz. Hammasi o'sha Sovet Ittifoqidan qolib ketgan eski bekatlar. Mana shu to TTZga borguncha hammasi xarob ahvolda. Hech qanaqa bitta yoki ko'lanka bo'ladi yomg'ir kunlarida, anaqalarda yetib bo'lmaydi. Yo'lovchilarimiz kutishga hech qanaqa imkoni yo'q desam bo'ladi. Markazga kirib kelishingizda to'g'ri, albatta bu yog'i normalroq. Demak, o'sha 12 bir xil ko'rinmayapti, markazga mo'ljallangan bekatlar bizga kerak. Hokimiyat bir xil ko'rsa deb iltimos qilgan bo'lar. Rahmat aytamiz fikrlari uchun. Ayni lahzalarda marhamat, Abdumali aka, sizga savol bilan murojaat etmoqchimiz.
Avtobusda harakatlanayotgan yo'lovchi joylarda to'xtatib yuboring deydigan holatlar ham ko'p uchraydi. Aynan shunday ko'p belgilanadigan, ko'p aholi tushib qoladigan bekat qurilmagan bizda joylar bormi? Naqa joylar bor, lekin xalqimiz so'rasa to'xtash imkoni bor joyda to'xtatib tushirib ketamiz. Hamma o'sha ostanovkada belgilangan joyda tushish kerakdi. Qaysi hududlarda bunday murojaatlar ko'p uchrab turadi? Aholilar murojaat qilib turadimi? Bizga bekat kerak degan bir ma'noda. Bunaqa doimiy bitta joyda, qayerda murojaat aka? Ostanovkada doimiy bitta joydadi. Bekatlardan tashqari holatlarda asosan haydovchilarimizdan ora-chorada so'raladi. Siz aytayotgandagi doimiy bitta joydan so'rasa, bu bo'yicha o'sha Tegishli transport vazirligi Toshkent shahar boshqarmasi tomonidan Toshkent shahar hokimiyatiga murojaat qilinadi va o'tga bekat o'rnatiladi albatta murojaatlardan kelib tushgan holatda. Haydovchilarimizdan doimiy bitta joydan so'ralgandagina shunaqa muloqot murojaat qilamiz. Bugun kundagi bekatlarimizga kelib qaraydigan bo'lsak, haydovchilarimizga bekatlarimiz o'sha 12 metr, 7 metrli Isuzu va Mercedes avtobuslarimizga mo'ljallanganida bekatlarimiz 18 metrlik keldi. Bir nechtalarni o'zgartirdik va o'sha orolchalik bekatlarimiz bor, karmashka deyiladi. Xalq tilida u bekatlarimiz ham moslashtirildi ayrimlari. Lekin ba'zilari borki, o'sha 18 metrlik avtobuslarimiz kirib chiqishga juda ham noqulay. Kamiga yana yengil mashinalarimiz o'sha bekatda joylashgan magazin bugungi kunda eng dolzarb aholimiz uchun qulay sharoit emas. Magazin uchun qulay sharoit. Va u do'konlarni savdosi yurish uchun yengil mashinada kelgan yo'lovchi tushib do'kondan narsa olaman deydi va avtobus turib qoladi yoki chiqa olmay qoladi, tirbandligi tiqilishga sabab bo'ladi. Bugun kunda aholimizga qulaylik yaratish uchun va mana masalan Toshkent shahriga yangi qo'shilgan hududlar bor, Bektemir tumani va boshqa tumanlarda. Juda ko'p joyda bekat yo'q hali. Lekin yo'lovchilarimiz o'rgangan, bekat qo'yilishiga asosli va o'sha tuman hokimligi tomonidan o'shatlarga bekatlar o'rnatilsa, mana ki bugungi kunda sovuqli kunlar, qor yog'inli kunlar kelyapti. O'quvchilar yoki ota-onalarimiz bekatga chiqib, pana joy qidirib topa olishmaydi. U yerda avtobus yuradi, bekat misolida to'xtaydi. Lekin bekat lokatsiyasi belgilangan bo'lganligiga qaramasdan, u yerda bekat yo'q yoki bekat tomi nosoz holatda yoki do'kon qilib yopib ketilgan, ertalab do'kon 8 da ochilsa, fuqarolar o'shandagina foydalana oladi. Kechqurun vaqti yopilsa, o'shandagina chiqib ketishga majbur bo'ladi. Hozir mana studiyada aytilayotgan fikrlarga quloq tutadigan bo'lsak, soha mutaxassislari hamda haydovchilar aynan bugungi mavzu borasi o'zlarining fikrlarini aytishyapti. Aynan bu fikrlar orasida o'zlarini o'ylash emas, balkim aholiga yengillik kiritish ularning oliy maqsadlari bo'lib turibdi. Bugun kunda transport oqimi juda ham katta. Biz biror manzilga yo'l olish uchun albatta bekatlarga boramiz. Albatta, shahardagi bekatlarning holati bo'yicha biroz to'xtalsa, yuqorida Murojon aka aytgan gaplar balki shunday bekatlar bordir, lekin ularni orasida albatta yozda konditsionerlar o'rnatilgan bekatlarda saqlash mumkin va albatta qishda esa yog'ingarchilikdan pana bo'lishda yordam beradigan bekatlar ham bor. Bu albatta hammasi xalq uchun, ammo ayrim tadbirkorlar bekatlarni o'zlariga berilgan hududdan tashqari hududlariga ham xalajiniklarni qo'yib olganliklari bekat ichiga kirishga to'sqinlik qilayotgan holatlarga ham guvohi bo'lishimiz mumkin. Ayni lahzalarda yana bir kere barchaning nigohini monitorga qaratamiz. Fuqarolar tomonidan taqdim etilgan, bunda yaqol ko'rishimiz mumkin, bu yerda qiynalishga, qiyinchilikka duch kelayotgan fuqarolar o'zlarining muammolarini aynan bizning siz nima deysiz talk show'imizga taqdim etishgan. Albatta, Akmal aka, marhamat, siz nima deysiz? Avvalambor assalomu alaykum. Men qaysi tashkilotga murojaat qilishni bilmadim, lekin tashlanadigan savolim bor. Mana bekatlarni
qo'yishda nima hisobga olinadi? Asosan xalq ko'proq chiqadigan, aholi ko'proq chiqadigan joymi yoki standart, ma'lum bir standart asosida bekatlar belgilanadi. Masalan, mana shu bekatdan mana bu bekatgacha mana shuncha masofa bo'lishi shart degan bir ma'lum bir qonun bormi yoki aholini ko'p chiqishiga qarab turib bekatlar joylanadi? Masalan, mustaqilligimizdan avvalgi jarayondagi yo'llarimizni, ya'ni joylashuvlari umuman tubdan o'zgacha bo'lganda, hozirgi zamonda juda ham haligi shahrimiz Toshkent shahri, umuman O'zbekiston rivojlanib, yo'llarimiz kengayib, zamonaviy yo'llar ham kengayib ketdi. Shu, ya'ni qisqasi bekatlar ma'lum bir o'zini qonun qoidasi bo'yicha mana shu shunaqa bo'lishi kerak degan standart bo'yicha qo'yiladimi yoki aholini ko'p chiqishiga qarab turib qo'yiladimi? Bekat o'zi nimani hisobiga joylashtiriladi mana shu instruksiyasi? Aldoyor aka javob berasizmi? Marhamat. Bekatlarni joylashtirish bo'yicha mavjud, ya'ni shaharda ko'pi bilan 600 metr oralig'ida ko'pi bilan, ya'ni eng uzoq 600 metr murojaatlardan kelib chiqqan holda hozirgi avtobus bekatlari oralig'i 600, 500, 400, qaysidir bekatlar 300 metrlik oralig'i ham bor. Masalan, murojaat Toshkent shahar transport boshqarmasiga ham bu bo'yicha murojaat qilinadi. Qaysidir masalan joyda oxirgi marta masalan misol tariqasida tashqi halqa yo'li bor. Do'rmon yo'lidan tepaga chiqqanda mahalla bekat Qorasuv dahasida bitta bekat bor, keyingi bekat 800 metr tepada joylashgan. Ya'ni uni o'rtasida ham yana bitta bekatni joylashtirish bo'yicha mahalladan chiqqan odamlar yo 400 metr bu tarafga, bu tomonga yurishiga to'g'ri keladi yoki tepaga qarab. Bu bo'yicha ham masalan murojaat qilinadi. Bizlar Toshkent shahar hamda yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi bilan joyga chiqib o'rgangan holda u joyda infratuzilma bormi? Joy ya'ni o'sha bekat qo'yishga, avtobus to'xtashiga xavfsizlik ta'minlanadi degan ta'minlanadimi o'rganib chiqib, o'sha chizmalar bilan tuman hokimiyatlariga kiritamiz. Siz aytishingiz bo'yicha hozir bu yerda juda ham chiroyli gaplar bo'ldi. Masalan, ba'zi insonlar shu yerda to'xtatib yuboring deydi deb aytishdi, to'g'rimi? Yoki kimdir chiqadi o'sha joydan doimiy, ya'ni doimiy tarzda. Bo'ladi. Muntazam. Demak, sizlar ya'ni shu hisobga olinmaydi, to'g'rimi? Sizlar o'zingizlaring standartingizlar bor. Mayli qariya bo'lsin, nogiron bo'lsin, o'sha 500 metr tepaga yursang, yurib chiqasan, xohlamasang. Murojaat, yo, hozir aytganim bo'yicha, murojaatga asosan, mana murojaat haqiqatdan biz bor o'rganamiz, o'rgandik, aholi murojaatdan kelib chiqib. Biz o'tga yoki biz masalan o'rta bo'lishi mumkin, shunaqa holatdan bo'lishi mumkin. Ikkita bekatning orasi 600 metr. Ikkita bekat orasi 600 metr. Lekin haqiqatdan o'rtada o'sha aholini mahalladan chiqib kelish ko'chasi bo'ladigan bo'lsa, yo bu tomonga 300 metr, yo bu tomonga 300 metr yuriladigan bo'lsa, o'tga qo'yish bo'yicha o'rganamiz. Bizga bar tuman hokimiyatiga taklif kiritiladi. Qo'yib berish bo'yicha. Bir narsa xorij davlatidan misol qilib keltirsam, hech kim qarshi bo'lmasa kerak. Men 5 yildan oshiq Turkiya davlatida istiqomat qildim. Va shu narsaga amin bo'ldimki, hozirgi aynan shu masala bo'yicha bekatlar har bitta bekat o'z joyida bor va undan tashqari siz aytgandek aholi murojaat qilsa qilmasa yangi o'sha mahallalar tushdi, masalan, yo'l kengaydi, yangi shu aholi uchun mahalla tushdi deyiliga. Ana o'sha joyiga dur degan, ya'ni to'xta degan belgi qo'yilgan va ana shu yerda avtobuslarni o'sha jamoat transportlari to'xtashga majbur, ya'ni to'xtab o'tadi. U bekat qilinmagan. Ya'ni bizda ham shu narsani joriy qilish imkoni bormi? Ya'ni albatta unga murojaat qilish kerak aholi. Mana men shunga qo'shilmoqchi edim. Hozir aytyapsizlar, murojaat qilsa odamlar yangi ko'chib kelgan masalanda turar massiv qurilgan. Odamlar qachon u murojaat qiladi? Buni sizlar o'rganib chiqishingiz kerak. Buni sizlar o'rganib chiqishingiz tvorchiy podxod bo'lishi kerak deydi-ku o'rchasiga. O'shani qarab balki bu ostanovkani olib tashlab, bular aytganlaridagi boshqa joyga qo'yish kerakdir. O'sha premyer qilib keltirdim, o'sha chim yotqizganini. Qarash kerak, odamlar qattan ko'p chiqyapti. Bu sizlarni moddiy tarafdan ham o'sha odamlar o'tiradi. Ikkinchi tarafdan qarab chiqish kerak. Chunki bizda qo'yishadi bo'ldi. Ostanovka qo'yib. To'g'ri. Buni sizlar qarab chiqishingiz kerak. Odamlar murojaat qilishi, u qachon murojaat qilishadi ular? Bugungi kunda Toshkent shahar Toshshahar transport xizmat aksiyadorlik jamiyati 8 avtobus saroyi va 1700 ga yaqin kuniga avtobuslar yo'nalishga chiqdi.
ularni muntazam ishlashini ta'minlayotgan bo'lsa, ato kartasi bor, transport kartasi, ya'ni transport kartasidan hozir mana o'rganilayotgan ayni damdagi holatni aytib beraman. Ato transport kartasidan foydalangan yo'lovchilarimiz qaysi bekatda qatdan chiqqanda, ya'ni kartani chiqqanda uradi-yu, yo'lkira to'laganda ushalarigacha o'rganilmoqda. Ya'ni aholi qatdan chiqyapti, soat nechida qatdan ko'proq chiqadi va o'sha bekat. Siz aytayotgan massivga ko'chib bordim deyapsiz, u yerda bekat yo'q. Murojaat qilish kerak. Yo'q, bizi haydovchilarimiz ham bu narsani kechqurun garajga kelganda korxona hududiga kelib, rahbar o'rinbosarlari va o'zlari bilan biriktirilgan muntazam ishlagan mas'ullarga ma'lumotni to'la-to'kis beradi. Ya'ni mana bu yerda ko'p aholi chiqyapti, lekin u yerda bizani bekatimiz yo'q, bizga to'xtashga haqqimiz bo'ladi. To'xtasa intizomiy chora ko'riladi. Yoki bekatda belgilangan bekatda to'xtamay ketsa chora ko'riladi. Haydovchilar har birta haydovchiga kerak bo'lsa intizomiy chorada oylik maoshidan ma'lum miqdorda jarimaga tortiladi. Bu narsalarni inobatga olgan holatda siz aytayotgan yoki siz aytayotgan narsalarda 100% bizning fuqarolarni murojaatlarini va ehtiyojlarini o'rgangan holatda qilinadi. Faqat kena siz bilayotgan yoki aynan siz bilayotgan holatda biz bilmayotgandirmiz. Marhamat. Bu narsa bo'yicha elektron tizim orqali murojaat qilish mumkin yoki o'sha aholimizni yozma ravishda murojaatlarni qabul qilayotgan Transvazirlik Toshkent shahar bosh boshqarmasi bor. Toshkent shahar hokimligi va shahar obodonlashtirish tomonidan bekatlar qo'yib beriladi. Muammo yo'q, faqatgina o'rganishlar davom etyapti. Hali to'xtab qolmadi hech qanday. Demak, Murodjon aka, aynan bu muammo nafaqat yurtdoshlarimizda, balkim haydovchilar o'rtasida ham vujudga kelayotgan muammolardan biri ekan. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan yetib kelgan SMS bor. Mohiraxon bizga SMS taqdim etganlar, haydovchilardan nima muammolari bor deb so'rab ko'ring deya SMS yo'llanibdi. Aynan ushbu SMS yuzasidan Ikrom aka, Sayfiddin aka, marhamat, sizlardan so'raymiz. Qanday muammolar bor? Marhamat, mikrofonni olib olasiz. Bekatlar borasida fikrlaringiz bormi? Kerakli joydami? Marhamat. Alo, bekatlar ko'p joyida desam bo'ladi. Ba'zi tor yo'llar bor. Hozir bu akamiz aytganlardek 18 metrli avtobuslar yo'lga qo'yilgan, shular to'xtaganda tirbandlik paydo bo'ladi o'z-o'zidan. Qolgan anaqalarga haydovchilarga noqulaylik paydo bo'ladi. Shu tarafdan biz shuni bir aytishimiz mumkin. Tor yo'llarga qo'yilgan anaqada 18 metrlik noqulaydi ularga. Dar haqiqat hozir to'r narsani ko'tardilar. Bugungi kunda Ot tumani Oqqo'rg'on ko'chasi bor. Ya'ni eski 99-chi maktab deymiz, hamma xalq tilida. Shu yo'lda ikki qatorli yo'l, bekat bor. Lekin avtobus kelib, u o'zini bekat qatoriga egallash imkoniyati yo'q. Qatnov qismida to'xtashga majbur. Aholini tushirish uchun va chiqarish uchun. Sababi yengil mashinalar bilan taxlangan birinchi qator. Avtobus yengil mashinaning taxlanishiga mana sizlar nazorat qilishingiz kerak bekatlarga. Kechirasiz, buni biz nazorat qilmaymiz. Buni ichki ishlar yo'l harakati xavfsizligi tomonidan nazorat qilinadi. Bekatlarni hozirgina so'zingiz yuqorisida aytib o'tdingizki, nima do'konlar qilib tashlagan, to'g'ri hisobiga yengil transportlar to'xtab, tramantli yuzaga kelyapti dedingiz. Unda u ostanovkani o'sha o'tdan kelyotgan daromad kimga ketadi? Jazo shahar hokimiyati tomonidan ruxsat beriladi. U transport vazirligi yoki transport boshqarmasi, Toshkent transport xizmat aksiyadorlik jamiyatiga biriktirilmagan u bekatlar. Ularning egalari biz emas. Biz avtobus yo'nalishlarini egalarimiz. Avtobuslarni bekatlar kadastr bilan sotib olganlari bor, do'kon qilish uchun auksion orqali sotib olganlari, u shahar hokimiyati, obodonlashtirish, tuman hokimliklari tomonidan tatbiq etiladi. U bizani ixtiyorimizdagi vakolat emas. Biz faqatgina u bekatdan foydalanuvchimiz. Aholi ham biz ham. Aholi ham bu bekatda egasi emas, biz ham buni egasi emas. Murodjon aka, siz yuqorida sanab o'tgan o'sha mutaxassislarni ham biz chaqirgan edik, mutasaddi xodimlarni efirimizga kela olishmadi va albatta bu mavzuga yana qaytib oydinlik kiritamiz degan umiddamiz. Aziz opa, sizga yuzlanamiz. Siz nima deysiz mavzuyimizga doir fikringiz? Siz ham haydovchisiz. Bekat uyingizga yaqinmi? Qulaymi? Assalomu alaykum. Men o'zim mashina haydayman. Bedan kelaman. Juda bir uzoqdan kelaman. 50 minutda kelaman. Juda mashinalar ko'p.
avtobuslarga unaqanaq ahamiyat bermaganman, lekin bekatlariga ham. Lekin noqulaylikni bilmayman, siz ma'lum. Agarda sizni istiqomat qiladigan uyingizga yaqin joyda bekat bo'lganda, shaxsiy avtomashinada emas, avtobuslarda, jamoat transportida kelgan bo'lardim. Foydalangan bo'lardim, chunki mahallamizni uyimiz joylashgan joyi 1.5 astanovka ichkariga piyoda kirishim kerak. Undan tashqari yana ko'chani boshidan yana 20 metr yurgandan keyin astanovka bekatimiz bor. Shuning uchun noqulay. Ko'chamizdan boshida yo'q. Bugun kunda mana mana shu hozir bular aytganlardek juda ham bitta ajoyib narsa aytdilar. Buni oldiga, ya'ni o'sha o'z yashash manziliga qulay joyda bekat bo'lishini ko'p murojaatlar tushadi-da, xohlashi. Mahallamizga tushirib beringlar. Lekin bir narsani inobatga olinishini xohlardikki, mana yosh qotdilar, bilasizlar, bekatgacha uyidan yurib borgan odamning salomatligiga foyda bo'lsa bo'ladiki, zarari yo'q. Bugungi kunda televizorni ham kerak demoqchisiz. Yo'q, yo'q. Televizorni ham pult orqali boshqarib olamiz-da. Lekin aholimizni infarktlar ham soni ko'payib ketyapti, bayinsa-da. Azgincha qon aylansa, menimcha maqsadga muvofiq bo'ladi. Bekat joyida tursa-da, aholimiz o'sha avvalgi ota-bobomiz chiqqan izdan sekin chiqib, mahallasi bilan ham tanishadi-da. O'sha bekatgacha chiqsa, yoki bekatdan tushib uyigacha kirsa. Murojon aka, bu sizni fikringiz. Ayni lahzalarda mikrofonni qo'llarga olgan Gulya opa, marhamat, sizga so'zni batar taqdim etamiz. Assalomu alaykum. Shu ishtirok etayotgan akalar, endi juda ham chiroyli mavzu ko'tarilibdi. Endi men to'g'risini aytsam, Qoraqamishda turaman-da. Bozorimiz bor oldimizda. Undan keyinda kirganda Tanchiqboyev uyog'i betonkaga chiqib ketiladi. To'g'risini aytsam-chi, bekat yo'q deb bizada. Bog'cha bor, maktab bor, yana bitta bog'cha bor, yana maktab. Tanchiqboyev bozor oldidan chiqib ketadigan ko'chani aytyapsizmi? Ha, bozordan-da kiriladi. U ko'chaga yuradi ko'tdi. Qo'ta 65 avtobusni qo'yib qo'ysalar, ikkitali, ya'ni. Tamam, shu tor ko'chaga. Shu tor ko'chaga qo'yganimizga rahmat degan odam bor. Joy tor, to'g'risida, yana uni ustigacha hamma yo'lga yo'l tordi, mashinasini qo'yib qo'ygan. Bekat yo'q bizda to'g'risi. Endi mana o'zingiz aytib turibsiz, mashinasini qo'yib qo'ygan deyapsiz. Ko'cha tor deyapsiz. Bizga avtobus yurg'izishimiz mumkin, haydovchiga ertaga shu shu yo'nalishda yurgan. O'sha avtobus bilasizmi, uzun avtobus bechira zo'rqa o'tadi-da. Rahmat, chiqishingizga rahmat. Chiqishi mumkin, bolalar chiqib qoladi, bog'chadan chiqadi. Juda apasli joyda o'sha. Avtobuschilarni yonini olganingizga rahmat. Yo'q, to'g'risida, bularga ham qiyin. Tor, mana o'zingizlar bir borib ko'ringlar. Joyimizda juda ham tor, betonkaga chiqishga. Jonli efirimizni kuzatib o'tirgan muxlislarimizdan ham SMS'lar yetib kelmoqda. Shohida ismli tomoshabinimizdan kelgan. Assalomu alaykum. Avval Sergeli 7 Chorsu oralig'ida qatnagan 132 avtobus marshrut tiklash imkoni bormi deb yozib yuboribdilar. Va yana bir SMS. Assalomu alaykum. Uzbum Assalom sohilni yaxshi qurilgan uylar yaqinida umuman ostanovkalar juda uzoq joylashgan va yo'ldan o'tishda na pishiqot bor, na svetofor bor, juda qiynalamiz deb qanday yozilgan bo'lsa, ana shunday holatda o'qib berdim. Rahmat. Bu borada yo'nalish bo'yicha murojaat qilinsa, 1060 ga raqamini aniqlay kiritib va murojaatlarni ko'rishlarni ko'rib chiqiladi. Farg'ona yo'li masalasida bu yangi o'sha turk tajribasidan, Turkiya mamlakati tajribasidan olingan yo'l qurilgan bo'lib, bu yerdagi o'sha fuqarolarimizning murojaatidan kelib chiqib, yo'l piyodalar o'tish uchun osma yo'laklar qurilyapti bugungi kunda va kerakli joylarga bekatlar ham qo'yilib, hali to'liq tugallanmagan hisoblanadi. Bizga yana bir SMS yetib kelgan. Bo'rabekov Nosirbek, shoh bekatlarda avtobuslar uchun joy bemalol bo'ladi. Misol uchun Janubiy vokzal, lekin avtobuslar bekatni birinchi qatorga tizilib turib olib, sun'iy tirbandlikni keltirib chiqaradi. Buning sababi nimada deya savol taqdim etilgan. Aynan ushbu SMSdagi savol javobini qisqagina reklamadan so'ng eshitamiz. Hay hay, muncha shoshasiz? Hozir qaytamiz. Bepul, bepul. Elektr energiyasi uchun pul sarflamay ham tokdan foydalana olasiz. Elektr simini tortmasangiz ham, generator ishlatmasangiz ham, kechasi birdek chiroqdan foydalana olasiz. Elektr toki uzilsa ham, endi uyingiz va hovlingizni yoritib turishingiz mumkin. Xush xabar, xush xabar. Hozir qo'ng'iroq qilib quyosh energiyasi yoritgichidan bitta xarid qilsangiz, yana bittasi sovg'a qilinadi. Atigi 269 ming so'm. Atigi 269 ming so'm.
quyosh nuri orqali elektr tokini hosil qiladi. Elektr uchun bir so'm ham sarflamaysiz. Tabiatning boyligini sizga yetkazib, turmushingizni yanada yorug' qiladi. Bitta xarid qilsangiz, yana bittasi siz uchun sovg'a. Atigi 269 ming so'm. Atigi 269 ming so'm. 100 dona LED chirog'i 30 watt birlikda yoritadi. Yorug'lik kuchini yaxshi unumda elektr energiyasiga aylantira oladigan kristal taxtasi va katta sig'imli batareyasi butun kecha xonadoningizni yoritib beradi. Bitta xarid qilsangiz, yana bittasi siz uchun sovg'a. Atigi 269 ming so'm. Atigi 269 ming so'm. Aqlli iqtidorli boshqara oladi. Kun qorong'ulashganda avtomatik tarzda yoritishni boshlaydi. Quyosh chiqqanda avtomatik tarzda o'chadi. Uyda, tashqarida, hovlida, ko'ngilochar bog'lar va turli maydonlar kabi joylarga o'rnatish mumkin. Ko'p xil foydalanish ehtiyojingizga mos keladi. Yana nega ikkilanasiz? Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Kuyishning oldini oladigan material ishlatilgan. Suv o'tkazmaydi. Chaqmoq va chang to'zonga qarshi tura oladi. Kristal energiya taxtasiga past impulsli tez quvvatlash texnologiyasi qo'llanilgan. Nur tortish unumi yaxshi. Elektr nuri aylanish unumi yaxshi. 6 soatdan 8 soatgacha to'liq quvvatlaydi. Bu 12 soat foydalanish mumkin degani. Atigi 269 ming so'm. Uyda, tashqarida, hovlida, ko'ngilochar bog'lar, turli maydonlar kabi joylarga o'rnatish mumkin. Ko'p xil foydalanish ehtiyojingizga mos keladi. Yana nega ikkilanasiz? Hoziroq qo'ng'iroq qilib buyurtma bering. Star House Residence'da xonadonlarning barcha qavatlari bir xil narxda. Ishonchli va eng muhimi ham yonbob xonadonlar. Sizni xursand qiladigan yana bir muhim yengillik. 4 yilgacha foizsiz bo'lib to'lash imkoniyati. Hoziroq qo'ng'iroq bilan 260-66. Неповторимый вид и отменный вкус. Всегда, повсюду, каждый день и каждый миг время приятного перекуса. ТК «Ташкентские колбасы» для моей любимой семьи. Farzandsizlik tufayli oilangizda turli tushunmovchiliklar yuzaga kelyaptimi? Bepushtlikning yechimini topa olmayapsizmi? Bu borada sizga doktor Hasan ko'p tarmoqli klinikasi yordam berishi mumkin. Bu yerda tajribali, malakali shifokorlar farzand ko'rish istagidagi oilalarga jahon standartlariga mos holatda tashxis qo'yishadi va tabiiy homiladorlik yuzaga kelishiga yordam berishadi. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 169-0003 hamda 90 kodi bilan 970. Manzil Toshkent shahar Olmazor tumani 166 uy Mo'ljal shohona to'yxonasi. Buyraklaringizni tuz va toshlardan himoya qilish uchun Renalofni qabul qiling. Renalofni har kuni iste'mol qilishni odat qiling. Umrim uzoq bo'lsin desangiz, buyraklaringizni toza tuting. Renalof. Pulini kim beradi? Bilmasam. Azizlar, talk show'umuz o'z yo'nalishida davom etadi. Bir necha daqiqalar oldin savol yozmalarini o'qib eshittirgan edim. Nosirbek tizilib turib olib sun'iy tirbandlikni keltirib chiqayotgan avtobuslar haqida savol bilan murojaat etgandilar haydovchilarga. Assalomu alaykum avvalo. Bu ostanovkamizda muammosi juda katta bizning ostanovkamiz. Birinchidan ostanovkalar kichkina. Ikkinchidan ostanovkaga kirib chiqishi o'zi bizda bitta katta muammo. Kirib chiqishi uchun o'chirib turamiz. Endi bitta avtobus kirgandan keyin uning orqasidan signal chalib, u to'xtab, bagi odam tushirgancha u o'chirib bo'lib ketib qoladi ostanovkalar. Endi bu ostanovkalar magazin bilan etishganda magazinni ochib tashlagan kofeyle açıp taşıyken ne kısa kıvattı. Yani bu insan özlüğü bilsin ya böyle. Şu astronofkaların karab, en insan variant şu bitti kamera koyup koysa, şu lıkkı öyleyim, şu tutakta mıydı, hiç kim birbirini mişatam kıymaydı. Kamerada gebedi kadınlar kameralar koyup koysa, şu anda en çi şoförler mazakılı bir malal işlerdi. Rahmat aytamiz. Aynan ushbu fikrlar haydovchimiz Botir aka tomonlaridan taqdim etildi. Bu ularni shaxsiy fikrlari. Albatta. Bizga yana SMS'lar yetib kelmoqda. Jonli efirimizni tomosha qilib o'tirgan muxlislarimizdan Feruzaxondan. Bizning 101 sonli avtobus bekatda to'xtamay 70 metr oldinroq ko'cha boshida to'xtaydi. Shoferlar shunga o'rganib qolishgan.
bekat nima uchun kerak shunday bo'lsa debdilar. Yana bir SMS Yuldashev Musaxondan. Yangiobod dahasi oxirgi bekatda ahvol juda yomon. Avtobuslar qarib qayrilib olishi uchun sharoit yo'q. Oxirgi bekati tadbirkorlarga do'kon qurish uchun berib yuborilgan bekat yo'q debdilar. Demak, SMS'ga javob izlashga harakat qilib ko'ramiz. 70 metr oldinroq ko'cha boshida to'xtashadi. Haydovchilar bunga o'rganib qolishgan deyishyapti. 101 sonli avtobus bekat haqida gap ketyapti. Aynan ushbu SMS'ga kimda qanday javob bor? Marhamat, eshitamiz. Marhamat. Yangioboddagi masala bo'yicha Toshshahar transport hamda transport boshqarmasi tomonidan joyiga chiqqan u joydagi oldingi to'xtash joyi avtobuslarni o'sha qayrilib olish uchun joyi Toshkent o'sha hokimiyat tomonidan Toshkent metropolitenining xabarlari bor. Toshkent metropoliten nima qurildi? Tashqi xalq nimasi qurildi? Pastda o'sha Yangiobod 6-chi bekati joylashgan. Uy joydagi tadbirkorga bu joy bu yerdagi bo'sh turgan joy berilgan. Endi biz hozir o'rganib chiqib o'ng qo'lda domlar bor, ya'ni yangi qurilgan domlarda oldida yer maydoni mavjud. Ya'ni o'sha yer maydoniga avtobuslar uchun to'xtash joyi, ya'ni o'sha hamma udobstva bilan taklif ishlab chiqib Toshkent shahar hokimiyati hamda Yashnobod tuman hokimiyatiga kiritilgan. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan ham takliflar SMS orqali yo'llangan. Assalomu alaykum, hamma avtobus bekatlariga mashinasini qo'yib olganlarga jarima yozadigan radarlar qo'yilsa deyman. Shunda tirbandlik va aholiga noqulaylik keltirib chiqarilishini oldi olinardi. Yana bir masala, issiq va sovuq kunlarda bekatlarda panada qulay desangiz sharoit yo'q. Sababi bekatlarni egallab do'konlar ochib olishgan. Bunga ham qandaydir choralar ko'rilmoqdami deya SMS yo'llanadi. Marhamat, siz nima deysiz? Avvalambor Asarjon, xuddi men shu nimangizga ana javob qilmoqchi edim, fikrimni bildirmoqchiman-da. O'qilgan SMS-ga? Ha, hozirgi. Men bu Maksim Gorkiy tomonda yuraman, xuddi aytganlariga o'xshab, ostanovka yo'qda, bitta ostanovka bu tomonda, bu tomondagisini bilmaysiz-da qataligini, qayerdaligini bilmaysiz. Uji yurib borish kerak, qayerda uji bilinmaydi. Yana hozirgi ana mashinalar to'xtash bo'yicha mana Maksim Gorkiy o'zi bekatida turamizda uzun avtobuslar keladi. Mana shu hozirgi ana garmoshkalik avtobuslar keladi. Siz o'zingizni u avtobus bor, mana yoqda tursa orqasidan kela olmaydi. O'tdi. Yana mana taksilar turib oladida. Hozir siz avtobusga minmoqchi bo'lsangiz, orqangizdan uni taksi keladi, orasiga kirib oladi. U yoqdagi avtobusga bora olmaysiz. Mana shuda taksilar вообще anaqa bo'lib ketgan hozir. Demoqchiman, tartibsiz. Ostanovkalar. Mana shularga shu fikrimni bildirmoqchi edim. Shu taksilarga ham bir tartibga solish bir anaqa bo'lsa demoqchiman. Chiqib olish nimasi yo'qda, imkoniyati yo'q. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimiz orasida haydovchilar ham SMS'larni taqdim etishmoqda. Men avtobus haydovchisiman. Haqiqatan ham bekatlardagi do'konlarni olib tashlash kerak. Bekatlardagi do'konlar bizga juda katta noqulayliklar tug'diradi, deya SMS yo'llagan ekanlar. Bu Ayupov Zabihulla yurtdoshimizni haydovchini fikrlari. Baxtiyor ismli tomoshabinimizdan ham yetib kelgan. Assalomu alaykum. Chorsu avto shoh bekatingi joyiga qaytarmayapsizlar. Oldin hammaga qulay edi. Metrodan chiqib kimdir Kelesga, kimdir undan ham uzoqroqqa ketardi. Hozir esa eski gum va Chorsu mehmonxonasi oldi tirband. Oldindan rahmat, Baxtiyor debdilar. Gulyopa, Anorapa, siz nima deysiz? Assalomu alaykum. Endi bekatlar kerakli joyda, bir xil joylarda bekatlar hamma joyda. Men Targ'ov sentrida turaman, Gagarin haykal tomonida, o'sha Chilonzor ko'chasida turaman de. Demak, bekat sizga qulay joyda joylashgan. Tushim bilan bekat bor, ko'chaning narigi betida bekat bor, lekin men bu ko'cha sal torroq. Endi avtobus yaxshi, peshma-pesh kelib turadi. Lekin mana shu avtobus haydovchilarga ham bir rahmat deyman de. Haydash oson emas bularga. Tirband oldiga kichkina mashina turib oladi, bechasidan ukagacha borisha olmaydi. Nimaga desangiz, bir xil mashina oldiga o'tib oladi, avtobusmisan, ishi yo'q. Endi nima qilib oladi? To's o'zini yo'nalishni ketmaydi-da shu kichkina avtobuslar. Katta avtobusga yo'l berish kerak. Mundo chetda ostanovkada to'xtaydisa, to'xtisha olmaydi. Yana bir xil nima
şoförler mala yengil maşırıcı avtobüs toktasa aldıgı turvaladı bile yetkendi. Yani bu avtobüs ne kit oladı? Da adamın utkızıp haydab ketkünce bile kütürüş geri. Demekçimden ki yani ben bekat tors etmekçiydim. Astanovkala bekat, birkıl bekatla bor. Turtasım koyup koyadı, tepesini yap koyadı. Her tomanlama şamal, irteyin kışta sal. İtibari rağ bulup, yan tomanlarını yapıp, bir çıraylı koysalı. Kışla diyen de sal adam nama. Kolatı açık bir kette turuş sal nama rağı. Uşan giyen bir az gene itibar bir koyuşsa, yakışı bulardı diyeyim ben de. Rahmat aytamiz fikrlar. Dilorom ismli muxlisimiz bizga ismimiz taqdim etganlar soha mutaxassislariga aynan ushbu ismimizni o'qib eshittiraman. 105-avtobus nimaga yo'nalishi qisqartirildi? Metro Olmazorga O'rikzor bekatdan avtobus yo'q-ku, qachon yo'nalish yana tiklanadi deyaptilar. Yo, bu qisqartirilgan yo'nalishlarimiz bo'yicha Toshkent shahar o'sha tegishli transport boshqarmasi tomonidan belgilangan o'sha yangi nizomlarga asosan, ya'ni u yerda avtobus bo'lmasa qisqartirilmaydi. Balki bularni xabarlari yo'qdir. 1062 raqamlariga murojaat qilsalar, bularga aniq to'liq ma'lumot beriladi. Rahmat javoblar uchun. Ayni lahzalarda yana bir karra nigohlarni monitorga qaratamiz. Bizda yana bir lavha bor. Ovalar bor mana siz ko'rib turganingizdek. Misol qilib, biz hozir 157-avtobusni oldik. Mana shu yo'nalish uchun tashakkur aytilyapti ilovada. Marhamat, Olayor aka, qanday fikrlar bor? Yo'lovchilarimizga Toshkent shahrida qulaylik yaratish maqsadida mana hozir ko'rganimiz 3T mobil ilovasi. Bundan tashqari Atto mobil ilovasi mavjud. Yandex mobil ilovalarda ham avtobuslarni, ya'ni o'ziga kerakli bo'lgan avtobusni yo'nalish chizmasini o'sha joydan har bitta bekatlar kiritilgan. Ichiga kirganingizda qaysi bekatda o'sha turgan bo'lsangiz, ya'ni o'sha avtobusni necha daqiqada kelishini. U yerda 1 minut nimasi bilan olingan avtobuslarda o'sha hammasini har bitta avtobusda o'sha GPS trekerlar o'rnatilgan. Avtobus kelib ketish vaqtini xolosiz Yandex ilovasi orqali bir nuqtadan A nuqtadan B nuqtagacha belgilaydigan bo'lsangiz, qaysi avtobus borishini yoki qaysi avtobus bilan o'sha almashishni pesatka qilish haqida ham ma'lumotlar olish mumkin. Rahmat, ma'lumot uchun. Xuddi mana shu ilova haqida kimning xabari bor edi? Gulepa sizmi? Marhamat. Mani qizim ishlaydi. 65-avtobusda borish kerak. Uje telefonga o'tkazgan, uje biladi qatdan, qachon, qaysi avtobus qayerga ketdi, yana qaytib qachon keladi. O'shanga qarab ostanovkaga chiqadi. Bugungi kunda bu aholimizga juda ham qulay sharoit yaratilgan, ya'ni o'sha avtobusni uyida o'tirib, o'zimizni farzandlarimiz ham maktabga ketish uchun choy ichayotganda mobil ilovaga qaraydi, avtobus bekatga yaqinlashayotganligini ko'rib chiqadi. Chiqib kutib o'tirishlar bu demak, bu juda ham vaqtni tejaydigan ilova. Albatta, albatta. Aynan ushbu ilovani bilmaydigan va ilovani yuklab olish niyatida bo'lganlarga ilova nomini ham aytib o'tsangiz. Bu Yandex karta sizda ham bor transport. Barcha transportlarni ko'rsatadi. 3T, Atto, Atto prilojeniyalarni ham yuklab olinsa, bugungi kunda jamoat transportini juda ko'p o'sha
saytlarda kuzatib ko'rish mumkin va qayerdan qayerga bormoqchi bo'lsangiz, belgilasangiz, sizga qaysi bekatgacha qaysi avtobusda va qaysi bekatdan yana qaysi avtobusda borishingizgacha ko'rsatib beradi. Akbarov Sherzod bizga ismini taqdim etganlar, Sergeli 6A ga bitta 32 avtobus qo'yilgan, u ham kam yuradi, kamida deyaptilar. Menimcha ular ham xuddi shu ilova orqali avtobusning nechta sonini va necha daqiqada kelishini ko'rsatib bo'ladi. Yurtdoshlarimiz ham bular hisoblanadilar. To'rttali deyarli yo'q, balkim bular xabarlar bo'lmasligi 32 da menimcha adashmasam 6 ta avtobus yuradi. Ana xolos, juda ham yaxshi. Madina opa marhamat. Qo'yilgan, u yechdi yuradi. U yangi qo'yilgan mana shu deng ochilgan. Hali u astoydil ishga tushgani yo'q, endi ochildi u. Ishlayapti. Sergeyda ishlayapti u, yangi ochilgan. Demak, tez kunda qatnov kutilyapti. Qatnov ko'payishi mumkin. Faqat aholi bilmaydi. Rahmat. Marhamat Madina opa, siz nima deysiz? Mana shu ilova haqida gapirib o'tmoqchi edim. Bu ilova hozirgi kunda nafaqat yoshlar uchun, qariyalar, barcha poytaxtimiz aholi uchun juda ham qulaylik ilovadan yaratilgan ilovadan biri. Chunki mana biz farzandimizni ertalab maktabga kuzatamiz va ilova orqali bemalol farzandimizni asos mana bir necha daqiqa kelishini ham bilishimiz mumkin. Albatta bilib, shu ilovani o'rnatganmiz, shu ilova orqali mana o'zim ham foydalanaman va bemalol o'sha ishxonalarimizga, o'qishlarga, barcha aholi uchun juda ham yaratilgan ilovalardan biri deb hisoblayman. Va albatta yuqori tashkilotlarimizga, haydovchilarimizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Demak, bu ilova nafaqat yo'lovchilarga, balki ota-onalarga ham juda ham qulay ekan, chunki farzandlarini bemalol nazorat qila olar ekanlar. Yana bir ismini o'qib eshitaman. Hozir talk show ketmoqda. Bu qonunlar viloyatlarda ham amal qiladimi? Nega Termiz shahrida bekatlar barmoq bilan sanarli, avtobuslar to'xtaydigan joylarning tayini yo'q, deya ismini yo'llanibdi. Bu borada tez orada Surxondaryo va Termiz viloyatlariga ham yetib boramiz. Sanjar yuboribdilar. Assalomu alaykum. 63-chi avtobus soat 9 bo'lmasdan ish faoliyatini tugatadi. Shunga o'z fikringizni bildirsangiz debdilar. Yo'q, bu 9 bo'lmasdan tugatishini ilojisi yo'q. Sababi har bitta yo'nalishlarda 23:50 gacha oxirgi grafik belgilangan, ya'ni o'sha avtobuslarning qatnovini odamlarni seriyalashishi, kamayishiga qarab turib, pik paytdan keyin birinma-ketin orasida avtobuslar garajga kiradi. Lekin oxirgi avtobusimizni 23:50 belgilangan. Menimcha hamma avtobuslarimizda da bor, hamma yo'nalishimizda. Va yana bir ismimiz bor, Qosimova Sayyoraxon bizga ismini taqdim etganlar. Bizda yuradigan 120-chi avtobus 640 ta avtobusga chiqaman, har doim to'lib sig'maymiz. Ko'paytirishning iloji bormi, deyaptilar. Albatta, bu bo'yicha ham yana hozir o'zimizga yozib oldik, bu bo'yicha ham yana o'rganib chiqamiz. 120-chi yo'nalishni ko'paytirish. Rahmat. Haydovchilarda qandaydir takliflar yoki e'tirozlar bormi? Shu aslida bekat deganingizda, mana 131-chi marshrutni haydaymanda, men Qoraqamishda Olimpiya mehmonxonasida. Oldin o'sha yerda bizani o'zimiz katta bekatimiz bo'lardi. Katta avtobusni aylanib, undan razvorota qilardik. Hozir o'tdi, bizib dom qurib qo'ygan. Hozir biz o'zi ko'cha mashina yuragan joyda razvorot qilyapmiz. Mana Sergeliga kirib kelishda 5-chi bekatimiz metroda stanka qilib olishgan, lixka bo'yli. Biz ko'chada to'xtab ketamiz. Shularni ham bir e'tiborga olib qo'ysanglar yaxshi bo'lardi, shu GAI xodimlari. Rahmat aytamiz. Botir aka, ayni lahzalarda Alijon aka marhamat, so'z navbatini sizga ham taqdim etamiz. Siz nima deysiz aynan bugungi mavzu borasida? Men bugungi mavzu borasida avtobus uchun alohida yo'li o'rnatildi. Mana hozir endi qanaqa tushuntirsam ekan, mana Turkiya texnologiyasi bo'yicha kelyapmiz. Men ko'proq Uchtepada yuraman, o'shaning uchun qanaqa tushuntirsam ekan. Avtobus bekati alohida qilingan, u yerda do'kon ham yo'q. Misol uchun mana xalq tilida karmon deymiz, karmonga kiradi, avtobus odamini tushiradi, ketadi. Mani fikrim, lekin shahar bo'yicha shunaqa qilish kerak deb o'ylayman. Bizni kuzatayotgan yurtdoshlarimizdan juda ham ko'p SMS'lar taqdim etilmoqda. SMS'larni deyarli yarmidan ko'pi ijobiy fikrlar ila SMS yo'llangan. Men ham ilovadan 2 yildan beri foydalanaman. Juda ham qulay. Rahmat ilovani yaratganlarga. Va yana bir SMS: Assalomu alaykum. Avtobuslarni qatnovi ancha yaxshilangan, haydovchilarga va ushbu soha vakillariga tashakkur, deya SMS yo'llanibdi.
Va yana bir Jalol ismli tomoshabinimizdan assalomu alaykum. O'rikzor bozoridan Olmazor metro bekatiga avtobus yo'q, 105-avtobus yo'nalishi olib tashlandi. Avtobus qo'yiladimi yoki yo'qmi deb yozib boribdilar. Bu haqda ma'lumotga egamisiz Murod aka? Yo'q, bu bo'yicha mutasaddilarimiz 1062 yara ham qo'ng'iroq qilsa, mutasaddilarimiz javob berishadi va aniq ma'lumotlarni berishadi. 1060 mı? 1062. 1062 qisqa raqamiga murojaat qilishingiz mumkin ekan aziz teletomoshabinlarimiz. Shu o'rinda bir narsani ta'kidlab o'tmoqchi edim. Bugungi kunda jamoat transportidan foydalanuvchi yo'lovchilarimiz, aholimiz va mehmonlarimizga avtobuslarimiz salonida chiqqanda foydalanayotganda davlat raqam belgisi bilan QR kodli tabletka turibdi. Mobil ilovadan shunda o'sha QR kod orqali kirib haydovchini agar birorta tartibsizligi yoki qo'pol haydashi yoki biror e'tirozligi yoki biror fikrligi bo'lsa yozib qoldirishligi ham mumkin. Bu narsa bo'yicha ham albatta har biri o'rganilib chiqiladi. Jasur ismli yurtdoshimizdan SMS taqdim etilgan. Men ham Attodan foydalanaman. 127-avtobus bekatlari teskari joylashtirilgan. Ko'pincha Shimoliy vokzal, Glinka atrofida marshrutni o'zgartirib, o'z bekatida yurishmaydi, deyaptilar. Yo, bunaqa bo'lishi mumkin emas, chunki mana hozir haydovchimiz tushuntiradi. Men buni javobini bera olaman. 127-chi yo'nalish hozirgi kunda yangi ochildi. Bu xalqqa qatta qanaqa bir qatnov muntazamligini o'rganib chiqyapmiz hozirgi kunda. Lekin buni yo'nalishi umuman boshqa bo'ladi. Sababiki bu yerda misol uchun juda tor ko'chaga qo'yilgandi. Biz buni o'rgandik yaqindagina. Endi shunaqa bir nima bo'ldiki, mana GAI xodimlari, shtab xodimlari chiqishdi, ko'rishdi. Bu ko'chada avtobus yura olmas ekan. Biz buni endi o'zimizga bundoq bir haydovchi bo'lib tushuntirib berdik-da, bu oddiyimdan burilishimizga o'zi mana strechniga chiqib ketyapti avtobus. U yerda sig'maydi, qarama-qarshi yura olmaydi. O'shaning uchun ham hozir boshqatdan bu ko'rib chiqilyapti, xudo xolasa yaqin kunlarda 127-chi yo'nalishni chizmasini chiqaramiz. Aniq shu xalq uchun qulay bo'lishi uchun. Shu faqat. Rahmat, yana bir SMSga ko'zim tushdi. Ismoil Xo'ja yozib yuboribdilar. Assalomu alaykum. Katta xalqa yo'lida avtobus bekatlari yomg'ir, qor yog'ganda turib bo'lmaydi. Iltimos ko'rib chiqishingizni so'rar edik deb yozib yuboribdilar. Abdumavlon aka, marhamat. Men yana qo'shimcha gapirmoqchi edim. 3-4 ta SMS oldin kameralar o'rnatib qo'yilu, o'sha bekatlarda jarima yo'qsin degan. Ha, jarima. Men yengil avtomashinalar haydovchilarini ham himoya qilmoqchi edim. To'g'ri, sizlarning ishingiz og'ir. Avtobus haydash juda qiyin, shuncha odamni olib yurasizlar. Lekin mana bizani, men Trodion tarafda ginekologiya instituti, bu kasalxona. U yoqqa odamlar keladi, bizani bu yo beti aptekalar. Aptika mahalli deyishadi, bir 20 tadan oshib ketdi aptekalar. O'sha yerdagi odamlar, mana masalan, men tushunmas edim. Tam Arosatadion magazin yo kafe bo'lib mashina qo'yib qo'ysa, men qarshi edim. No bu yerda odamlar keladi, aptekaga to'xtaydi-da, xalaqit beradi. Avtobuslarning palasasi. Mashina qo'yib qo'ygan. GAI keladi, shtraf. O'shani ham qarash kerak, no odamlar aptekaga o'yin kulgiga kelmaydi-ku, ular doriga keladi. Mana mana shu bizda juda muammo. To'g'ri, bizda ham aholi qarshi o'shda mashinada turganiga. Chunki mashina turganda hovlidan mashina chiqayotgani, tonirovkali mashinadan orqasidan kelayotgan mashinalar ham ko'rinmaydi. Juda ko'p muammo. No bu mashinalar ham to'xtash kerak aptekada. Ayni daqiqalarda biz biroz tanaffus qilib olamiz azizlar, bizda chunki reklama vaqti. Marhamat. Farzandsizlik tufayli oilangizda turli tushunmovchiliklar yuzaga kelyaptimi? Bepushtlikning yechimini topa olmayapsizmi? Bu borada sizga doktor Hasan Ko'p tarmoqli klinikasi yordam berishi mumkin. Bu yerda tajribali, malakali shifokorlar farzand ko'rish istagidagi oilalarga jahon standartlariga mos holatda tashxis qo'yishadi va tabiiy homiladorlik yuzaga kelishiga yordam berishadi. Murojaat uchun telefonlar 95 kodi bilan 169-0003 hamda 90 kodi bilan 978-0700. Manzil Toshkent shahar Olmazor tumani 166 uy. Mo'ljal Shohona to'yxonasi. Buyraklaringizni tuz va toshlardan himoya qilish uchun Renalovni qabul qiling. Renalovni har kuni iste'mol qilishni odat qiling. Umrim uzoq bo'lsin desangiz, buyraklaringizni toza tuting. Renalov.
Efirimiz o'z yo'nalishida davom etadi va yana bir SMS'ga ko'zim tushdi. E'tirozim haydovchilarga, avtobus haydovchilariga debdilar. Iltimos, avtobusni haydayotganingizda, ayniqsa ostanovkadan chiqayotganda bokovoyga qaranglar. Ko'pchiligi qaramasdan bostirib chiqadi debdilar. Bu borada hozir haydovchimiz ham tushuntirildi va o'sha murojaat qilgan fuqaroyimizga bitta iltimos qilardim. Yo'l harakati qoidasini bitta o'qib chiqsalar, yo'l harakati qoidalarida ham ko'rsatib o'tilgan va bu eski ish sifatida. Agar yonida yengil avtomashina ketayotgan bo'lsa ham bostirib chiqish mumkin. Yo'q, bostirib chiqish emas, mana. Mana shunday holatni menimcha nazarda tutyaptilar. Qoidada bu narsa bor. Avtobus bekatidan haydovchi chiqib kelayotgan paytda avtobus haydovchisi to'g'ri yon oynaga qarab chiqib kelish kerak. Boshqa yengil avtomobillarni ham inobatga olishi kerak haydovchi. Inobatga olish kerak, lekin yana bitta narsa bor. Yengil avtomashina qo'yib yuborishi shart. Bu qoidada bor narsa. 133. O'sha yo'l harakati qoidalarida aholi yashash punktlarida, ya'ni mana Toshkent aholi yashash punktida bekatdan chiqayotgan avtobus imtiyozga ega. Yengil avtomobil haydovchilari, o'sha avtobuslar, jamoat transporti imtiyozga ega. Bunda yengil o'sha avtomobil haydovchilari, ya'ni o'sha yo'nalishdagi avtobusni qo'yib yuborish kerak birinchi o'rinda. Shuni nimadan haydovchilarimizdan, yengil avtomobil haydovchilaridan iltimos qilardik. Avtobusdan aholi yashash punktida qo'zg'alayotgan avtobusni har doim qo'yib yuborishlari shart. Bu qonunda ko'rsatilgan. Aholi yashash punktlaridan tashqarida, ya'ni harakat tezligi yuqori bo'lgan joylarda avtobus unda o'tkazib yuboradi. Unda, ya'ni yengil avtomobillarni o'tkazib yuborib, keyin harakatlanadi. Yashash punktida imtiyoz avtobusga berilgan, jamoat transportiga berilgan. Rahmat aytamiz javoblar uchun. 7774 abonentidan SMS yetib kelgan. Juda zo'r mavzuni olib chiqibsizlar. Meni fikrim hozirgi avtobuslar juda zo'r, avtobuslar juda tez keladi, juda tez manzilga olib borib qo'yishadi. Avtobusdagi sharoitlar ham a'lo darajada deya SMS yo'llanibdi. Demak, fikrlarni eshitishda davom etamiz. Marhamatim bor edi, maylimi? Men mana Qoraqamishda turaman, Tanshiboyevda. O'sha yerda kruk domomolda da 191-chi marshrutni yuradi. Oldin 172-chi marshrutni yurardi. Bemalol yo'nalishni taksini nazarda tutyapsizmi? Marshrutkani. Ha? Kichkina yo'nalish marshrutka gazellarni nazarda tutyapsizmi? Ha, oldin yurardi. Biz bemalol metroga borardik, Beruniyga. O'sha yerdan yana Chironzor mashinaqaliga o'tardik. Hozir endi bitta 191 bilasizmi, prayemoy anaqaga qarab ketadi. Metroga bora olmaymiz-da. Iltimos, bitta o'shanaqa yo'nalishda bitta bir nechinchi bo'lsa ham marshrutni qo'yinglar. Qiynaladi bolalar maktabga borish. Ikkitaga perisadka qilinadi-da. 65-chi avtobus bilasizmi, 4-tiga manaqa ketdi. Biz 65-dan tashqari boshqa avtobuslar ham harakatlanadi, Tansiboy bozorida yakuniy ishlanish kerak. Voy, endi o'tga qancha yo'q chiqish kerak. Prosta krukdan shundoq kelsin. 191 krugidan bitta yana marshrut qo'yinglar, may damatmi? Yo, yo'nalish, qarang, yo, damas mumkin emas. Yo'nalishli taksilar oldin 172-chi juda ham yaxshi yurardi. Nimagadir olib tashadinglar-da, mana bemalol. Yo, u narsani, u narsa yo'nalishli taksilar hammasi xususiy tadbirkorlarga tegishli. Xususiy tadbirkor, mana bizada Toshkent shahar transport boshqarmasi tomonidan o'sha yo'nalishlar tenderga qo'yiladi, elektron tenderga. O'zimiz saytimizda, nimada, ommaviy axborot vositalarida tenderga qo'yganimiz haqida e'lon beriladi. Hozirda mana hozir baribir ham mingta biz tenderga qo'yamiz, talabgor chiqmaydi. Ya'ni tadbirkorlar tomonidan o'sha yo'nalishli taksi nimani bilsanglar, oldin juda ham ko'p edi. Ko'p edi. Mana hozirda baribir ham mingta avtobus olib kelindi. Hozirda Toshkent shahrida 1700 ta, o'rtacha 1700 ta avtobus harakatlanmoqda. Kuniga bu ham baribir yo'nalishli taksilarga o'zining ta'sirini ko'rsatgan. Bu biz tadbirkorlar tomonidan. Rahmat ma'lumotlar uchun. Bugungi ko'rsatuvimiz haydovchilar, yo'lovchilar, bizni tomosha qilgan yurtdoshlarimizga kerakli bo'lgan ko'prik bo'la oldi degan umiddamiz. Albatta azizlar, bu kabi mavzularni ko'tarishimizning asl sababi va maqsadi barchasi xalq uchun, hamma sharoitlar va imkoniyatlar aholi uchun. Bizni hozircha shular, yana efir orqali ko'rishguncha salomat bo'ling.